Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan ishimiz bo'ladi. Bugun biz top nem ammo juda ko'p setlarni aytamiz. Birinchi setimiz sizlarga aytaman. Birinchi setimiz 67, xato patон 67, 67 qilasizlar va kirasizlar. Kirib, o'zi shasha mana qishloq. Orqangizga qarasangiz. Mana qishloq, 67-qishloq. Mana bu 67-qishloq. Mana shu yoqda judayam ko'p uylar bor va anjara men endi keyingi setimizga o'tamiz. Keyingi setimiz hozir bunga sizlar uchta to'qqiz ham qilasizlar. Bu 99-qishloqda, 99-qishloq. Mana bu yoqda temirchining uyi ham bor. Unda mana bunday narsalar bor va mana shu yoqda video olsangiz ham bo'ladi o'zlaringga va parkur ham bu yoqda zo'r. Va keyingi setimiz, hozir keyingi setimizga aytaman. Bu yil o'zi bu ha shash mana shu yoqlarda, mana shu qishloq, mana bu yoqda suv. Hamma uylari. Ha, to'g'ri. Mana bu yoqlarni o'zingiz mana bu yoqlarni tekis bo'lishingiz mumkin, ammo hamma joyi tekis nimasi, mana shu yoqlar, mana buni hamma joyi va jiddiy topdisiz. Bu yoqda temirchining uyi ham bor va mana bu yoqda mana va mana bu yoqda umuda ham bor. Ba'zi uylarda mana bunda o'tlar bor va ba'zi uylarda deyapman. Mana shu yoqda ham fermerlar bor va ana bu kichkina tog'a ham bor. Endi keyingi setimiz agar bu o'xshasada, agar topa olsam, bu uzoqlarda keyingi setimiz judayam uzoqlarda, agar topa olsam mana bu uzoqlarda aytyapman, bu uzoqlarda u chiqadi uzoqlarda. O'zim topsam sizlarga aytaman. Hozir mana shu yoqqa to'g'ridan borishim kerak edi. Topa olsam sizlarga o'zi. Ha, mana qishloq faqat to'g'riga borgansiz. Bu yoq ancha farqladi. Bu yoq hamma joy tip-tekis, hech qanday sizlar hech qancha mana bu yoqni qilishingiz mumkin. O'zi tekislangan, bu top-topli qishloq, zo'r qishloq, legenda qishloq. Mana bu yoqda o'zingizlar uy ham qilishingiz mumkin. Mana bu yoqda lava ko'li ham bor. Qayoqlarda edi? O'zi bilsam mana shu yoqlarda edi, mana. Mana shu yoqda edi. Mana lava ko'li. Va Bu yoqda konlar ham ko'p. Va shulardan iborat edi do'stlar. Mana shu sidlarimiz edi. Buni ikkinchi qismi chiqsa, sizlar mana shu videoda 50 ta like bo'lsa, mana shuni ikkinchi qismini chiqaraman. Shu bilan sizlar obuna bosib qo'yinglar. Agar kimda 5 ta obunachi kelsa, agar 3 ta obunachi kelsa, men mana shu videoni chiqaraman. Agar men 10 000 ta bo'lsam, 10 000 ta bo'lishim kerak. Shunga obuna va like bosib qo'yinglar, iltimos. O'zi klassik videolarni men chiqaraman.